Qiz farzandingiz bormi? Bu video aynan siz uchun. O'g'il boladan ko'ra qiz farzandga juda ham ko'proq e'tibor qilish kerak, ayniqsa gigiyenasiga. Birinchi o'rinda hayz qilib kelganda qiziga albatta tushuntiriladi. Qo'rqmaslik va hayz kunini albatta kalendarga yozib borish. Ikkinchidan, vaqtida uxlash. Uchinchidan, tor shimlar, tor trusiklar kiymaslik va albatta ichki kiyimi HB matodan bo'lishi shart. O'zini tutish, odob, xulq, gigiyenaga qanday rioya qilish, qo'lini har doim yuvib borish va ichi qotmaslik, yeyotgan ovqati, hayot tartibi, kechki ayniqsa uyqu muhimligini tushuntiramiz. Chunki kechki uyqu bu qizlarimizni chiroyli bo'yni o'sishiga, somatoterapin gormoni o'sishiga, yaxshi ishlab chiqarishiga, yuz ko'rinishiga, modda almashinuvi buzilmasligi, husnbuzarlar chiqmasligiga va sochini yog'li bo'lib ketmasligi va ko'krak bezlarining chiroyli o'sishiga, qaddi qomatiga juda ham yaxshi ta'sir qilishini biza ta'kidlashimiz kerak. Shuning uchun aziz ayollar, yuqorida aytib o'tgan maslahatlarimni albatta rioya qiling va qizingizga tushuntirib, shu hayot tartibini kechirsin. Agar qizingizda qandaydir ginekologik muammolar bo'layotgan bo'lsa, semirib ketayotgan yoki hayz sikli buzilib ketayotgan bo'lsa, ortiqcha tuklarning o'sishi bo'lsa, albatta shifokorga ko'rinib, kerakli analizlar topshirib